Hurmatli Vodiy savdosi kanali obunachilari, Matiz o'ragan obunachilarimiz, iltimoski binon do'stlar, stanoy svetdagi. Xo'p, 2009-yilda ishlab chiqarilgan dedik. Bu 2015-yilda ishlab chiqarilgan Isolenta svetdagi. 5.5 million ozmos tushib beramiz. Variant o'lgan. 7-yilda ishlab chiqarilgan Nexia bir avtomashinamizni beraveramiz, yetmay qolsa. Bir oygacha, 1.5 oygacha. Shunaqa. Damas bir so'ragan obunachilarimiz, iltimoski binon do'stlar, 2004-yilda ishlab chiqarilgan. 1.5 million, 2000 puli borgacha qilib berasiz. Variant emas, o'zi sharoit. Ha, ana realni oladigan xaridor. Kelinglar, mana akamiz mashinasi tezroq olib ketinglar. Davay. 2009-yilda ishlab chiqarilgan qaymoq svetdagi Damas avtomashinamiz bilan birgalikda tanishib chiqamiz. 2019-yilda ishlab chiqarilgan Gentra avtomashinamiz bilan birgalikda tanishib, 2015-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt avtomashinamiz bilan birgalikda sizlar bilan tanishib chiqamiz. 1999-yilda ishlab chiqarilgan Tico avtomashinamiz bilan 2001-yilda ishlab chiqarilgan Salon svetdagi Tico avtomashinamiz bilan birgalikda 011 so'ragan obunachilarimiz iltimosiga binoan 78-yilda ishlab chiqarilgan 06-07 so'ragan obunachilarimiz iltimosiga binoan do'stlar. Nechi? 04. Aha, 0. Assalomu alaykum, Vodiy savdosi kanalini hamroh etayotgan qadrli do'stlar, barcha yurtdoshlarimizga xush kelibsiz tilaymiz. Bugun haftaning juma kuni, barcha musulmon ahliga muborak bo'lsin. Qadrli do'stlar, bugun Andijon viloyatiga yetib keldik. Andijon mashina bozoridan siz so'ragan barcha avtomashinalarni, barcha turdagilarini chiqarishga harakat qildim. Videorolikimizni oxirigacha kuzatib boring, yoqsa like bosib o'tmang. Kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, albatta kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Demak, videorolikimizni boshlaymiz, siz bilan birgalikda hamroh bo'lamiz. Marhamat. Hurmatli Vodiy savdosi kanal obunachilari, ushbu videorolik elektron baholash mas'uliyati cheklangan jamiyat uchun maxsus ravishda tayyorlandi. Matiz o'ragan obunachilarimiz, iltimosiga binoan do'stlar, stanoy svetdagi 2005-yilda ishlab chiqarilgan Matiz avtomashinamizni birgalikda sizlar bilan akamiz bilan tanishtirishga harakat qilamiz. Buni bu nima bu? Kraska bo'lganmi, tosh tekkan? Nima deydi? Red topka deydimi? Qancha foiz endi kraskasi bor buni? 15%. Tushunarli, 3 talik ekan motorda rasxoti? Yo'q, motor qilingan. Gazlari bor. Akkumulyator holati. Rollarimiz lyuks mashina. Rollarimiz gidrolika. Hadoylarimiz qanaqa edi? Tiniq. Ballonlar holati ko'rib turganingizdek, hadoylar tiniq. Chexol pulik bo'lgan, mana Lenonun lukus deb mana bunisi bo'lsa kerak. 123 000 yurgan ekan bu, endi to'shni qaytarilgan bo'lishi mumkin. Gazda ham, mana benzinda ham. Orqasini ochaylik o'zimiz. Ha, bu akamizni nimasi kalta ochilar shekilli. Qani kalta chotdamigan? Kalta ochiladi shekilli. Kaltani oldim. 65 talik temir metan. Zapaska balonlarini qilib beraverasizlar. Dokumentlari joyida. 31 ta muammo yo'q. O'zimiz akamiz. Ish qanday? Muammolar bo'lmaydi. 3000 kamir qilib beramiz. 3000 ga sotamiz. Ha, bo'lish 3000. Bo'lish 3000. Uzr kesilgan yo'q. Yo'q. Sharoitchi 10 kun 20 kungacha bo'ladi. Bo'ladi, bir oygacha. Yo'q. 10 kunga bo'ladi. 20 kunga bo'ladi. Ana 20 kunga sharoit qilib beriladi. 5-600 dollar yetmay qolsa yoki 1000 dollarga yetmay qolsa. Ha, bo'ladi. Aha, bo'ldi, tushunarli. Telefon raqamlar 93-lik kodi bilan 418 82 82 82. Ismlari Avazbek. Avazbek aka, avvalo kirib kelayotgan yangi yil ayyomlar muborak bo'lsin siz va oila a'zolaringizga. Yurtdoshlarimizga salom, tilaklarimiz bormi samimiy? Yo'q. Hammasi tinch o'zing. Ana, efir ortida aytyaptilar. Salomat bo'ling aka. Xo'p, 2009-yilda ishlab chiqarilgan dedik. Bu rangini nima deylardi aka? 8mi? 2008. Aha. Rangini nima deylardi buni? DCV-dan boshqacharoqda shu safar. A, bu 3 talik ekan. Rasxoti bormi motorda? Yo'q. Yo'q. Konditsionerlar ishlaydimi? Ishlaydi. Ishlaydi. Motorda rasxot yo'q. Mana, bu signal ham bor ekan. Mejigalar ham bor. Atlant akkumulyatori. Kamerasi bor. Orqa oldi
Orqada. Orqada bor-a? Aha, tushunarli. Xadoylari ham? Chik. Chiki chiki. Chiki chiki baba. Salonlar navarot. Salonlar navarot. Chixol polik mana. 431 ming yurgan. Audio sistem magnetofonlar ishlaydi-a? Orqasini ochdikmi-kan endi? Ha, o'zi ochiq ekan. Matiz olish istagida yurgan obunachilarimiz uchun mana kameralari bilan zatim kamera. Temir metani zapaska bo'lmalari pol holatlari u darajada chirib yoki boshqa bo'lib ketmagan. Bunga svarka tegmagan aka? Orqasida bor, burchagida bor. Aha, kaltagi. Ha. Ichiga o'tganmi bu? Yo'q. Ichiga o'tmagan, orqadan kelib solgan. Tushunar. Nech pul deyapsiz buni? Bo'ladigan aytasiz. 3.5 baho aytyapsiz. Shu 2 3 3lar atrofida bitib qolish mumkinmi? Bo'ladi, bitib qolish mumkin. Taki bitlar o'zini olmaysizmi endi bu? Yo'q, akamiz nomida olganda aytmoqchi. Ha, o'z bilan bitadi. Tushunarli. 3000 ga bo'lish ekan. Ha, keyin 10 kun 20 kun bir oygacha sharoit qilib beraveramizmi? Etmay qolsa bo'laveradi. Telefon raqamlarini aytib o'ramiz. 99 kod bilan. 329 65 85 85. Ismingiz kim aka? Husniddin. Husniddin aka, sog' bo'ling. Aka siz ham sog' bo'ling, avaz aka. Dog'lisi yaxshi kunlarda ko'rishaylik. 2015-yilda ishlab chiqarilgan Isolenta Swift'dagi Spark avtomashinamiz bilan birgalikda tanishib chiqamiz. Xo'p, birinchi pozitsiya. Kraskalari bormi tog'abim? Qatta-qatta bor. Bitta orqa krilloda petnomi yoki kraskami? Kraska bor. Kraska bor. Bu orqadan urib ichiga o'tkazib yormaganmish qilib? Yo'q, ichiga o'tmaydi. O'tmagan-a? Yakshanba kuni 22-dekabr. Xo'p, motorda rasxod bormi yo'qmi? Yo'q. Motorda rasxod yo'q. Ochilganmi, ochilmagan? Ochilmagan, 52 ming yurgan. Ha, demak ochilmagan, rasxod ham yo'q. Gazdamas ekanda bu? Benzin. Tushunarli. Rollarimiz shunda, keyin bemalol qatorga kelib, unga fotosessiya qilishingiz mumkin. Xadoylar qanaqa aka? Balonlar holati. Ha, yurish turishlari zo'r. Umuman nolish yo'q-a? Ustabob emas. Mana do'stlar, zavodskoy, chexol polik 50 2000 yurgan. O'sh qaytdansiz aka? O'sh qaytdansiz? Manzil? Shaharda. Andijon shahrida. 77 ming yurgan. Bu yerdan ochiladimi? Mashina navro qilingan. Ha, zapaska balonlarini ko'rsatib o'tamiz. Hal tushmaganmi? Pol holatlari a'lo darajada. Kolonkalari ishlaydi hammasi. 77 ming yurgan. Dokumentlari qanaqa edi aka? Dokumentlar libo dokumentga sotiladi. Endi so'raganda ayb yo'q. Bu sizga tirikchilik bo'ladimi yoki dehqonchilik? Tirikchilik. Tirikchilik. Nech pul deyapti turdik? 5300 deyapti sozgina. 5300 dan kamini qilib beramiz. Variant to'ligacha. Yo'q, realni xaridor kelib, men manuncha pulim bor, yetmay qoladi, 1000 dollar yoki 1.5 ming dollar yetmay qolyapti aka, bunga bir 3 oygacha variant qilib bering yoki 4 oygacha variant qilib beringsa. Sharoit to'g'ri, variant emas. Sharoit qilib beringsa, qilib berasizmi? Qilib beramiz, unaqa bo'lsa. Ana bo'ladi. Endi telefon raqamlarini aytsangiz. 97 lik kod bilan 283 1777. Ismingiz kim aka? Kim? Bilaldan. Bilaldan aka, avvalo kirib kelayotgan yangilar yomlar muborak bo'lsin. Juma yomlari muborak bo'lsin. Salomat bo'ling aka. Aha, 2013-yilda ishlab chiqarilgan qora svetdagi Spark avtomashinamiz bilan akamiz bilan birgalikda tanishtirishga harakat qilamiz. Ikkinchi pozitsiyada kraskalarini qatta dedik aka. Ikkita qanotida. Bu nimalar almashmagan faralar? Yo'q, radmo, hamma yo'q. Radmolar. 2015-yilda. Xo'p, motorda rasxoti yo'q. Yo'q. Ikkinchi pozitsiyada konditsionerlar ishlaydi. Delcor akkumulyatori, reduktor. Rollarimiz gidravlikami? Gidravlika. Gidravlika. Motorda rasxoti yo'q dedik, konditsionerlar ishlaydi dedik. Umuman rasxoti yo'q dedik. Rasxoti yo'q. Pulti bormi buni aka? Bor. Qanaqa? Mezigal. Mezigal pultlari bor. Xadoylari ham chiki-chiki. Balonlar holati yangiroq. Chexol polik bor. Qancha yurgan dedik aka? 213 ming yurgan. 213 ming kilometr yo'l bosib o'tgan. O'zimizning mashina. Dokument. O'zlaringni, nomlaringni? Ha, o'zimiz nomimizda. Qayerdansiz o'zi aka? Andijondan. Andijon shahridan. Tushunarli.
Zatni kameralar ham bor aka. Ko'rsatib qo'yamiz mana. A, bu temir metanmi? Temir. Temir, ha? 75 talik. Zapasga bor ular hali tushmagan. Ha, kolonkalar ishlaydi. Zo'r ishlaydi. Bo'ldi, tushunardim. Dokumentlar qanaqa endi? Xohlagan yo'li yuroq. Xohlagan dokumentni o'tkazib beraverasizlar, ha? Tushunarli. Dehqonchilik. Nech pul yapsiz buni? 55 ticha kamida. 5.5 ming ozmos shu beramiz. Variant o'ligancha. Variant ya yuraveramiz. Variant, barter, bank hammasi bo'laveradi. Ha, bank desa bank, barter yo'q. Barter yo'q. Faqat pulga sotiladi. Ha, variant bank emas, shu variant qilib beraylik. Qancha puli borga, qancha oygacha variant qaytadi? 4000 bo'lsa qolganini variant qilaveramiz. Ha, yetmay qolganiga. Yetmay qolganiga. Keling, shuni 4000 emas, 3000 puli borga bir 6 oygacha variant qilib bering. 6 oy bo'lsa keyinmiz qiynalamiz. 5 oy ana. 5 oygacha. Siz ham qiynalmaysiz, oladigan xaridor ham qiynalmaydigan darajada 5 oy variant qilib beriladi, 3000 puli borga. Bo'ldi, bo'lib beraveradi uni. Ana, tushunarli. Telefon raqamlarini aytsiz. 91lik 291 91 11 11. İsminiz kim aka? Dilshod. Juma yomlar muborak bo'lsin. Salomat bo'ling, Dilshod aka. 2007-yil ishlab chiqarilgan Nexia bir avtomashinamizni birgalikda akamiz bilan sizlarga tanishtirishga harakat qilamiz. Buni toza dedik. Bu aka kelib, oldin ochib yormadik aka. Kapot ochib yoring. Arqondaman. Ha, mo bolalar ham kutib turgan aka, unisi bu so'rak. Yo, orqani ochib yordingiz. Aka, mashina qilib so'rashyapti aka. Mayli, orqa ham ochib turaversan aka. Hozir boramiz baribir. Ha, 1.5 motor, lyuks konditsioner, akkumulyator holati, rollarimiz gidravlika. Motorda rasxodi bo'lmasa kerak, akamiz har doim. Rasxodi yo'q. Akamiz o'zimiz obunachimiz. Har doim rasxodlari bo'lmaydigan darajada tayyorlab chiqadi, konditsionerlar ishlaydi. Ortiqcha izohga hojat yo'q. Sababi mashina zo'r. Dishat. Xadovlari ham yaxshi, balonlar holati o'rtacha. Zo'r emas, yomon emas, qishdan chiqadi albatta. Chexol polik bor. Signalizatsiyalari bor-a? Signalizatsiyalari bor. Signalizatsiyalari bor, shunka bo'lgan. Shunka bo'lgan, aha. 567 000 yurgan. Bu orqasi ochmaydi bo'lsa. YouTube'ga. Akamiz ko'p mashina sotdi. Bu 90-talik shekilli. Zapasga bonuvlari, pul holatlari mana do'stlar. Akiga, biz vaqtimiz chegaralanganligi sababli keyin vaqt ko'rishaveradi. Dokumentlari har doimgidek ham aka? Yo'q, gapsiz. O'tgan safargilarni sotib yordim dedingiz. Buni ham xudo xolosa tez sotib yoramiz. O'sha siz har doim o'zingiz tez sotiladigan mashinalarni sotasiz. Gap yo'q. Dokumentlar o'shayotgandek, chiki-chiki, hech qanday muammo yo'q mana. Gapirish mumkin emas. Qo'rg'on tepaning mashinasi. Toza mashinaku javob. Ishonarli. Ishonarli, 5 kami bor. 5000 kami bor. Variantichi. Variantni gapni kelishamizda. Variantini kelishib olasiz. Kelishilaveradi. Telefon qilsalaring bemalol kelishilgan holatda variantga ham, keyin bank ham qilib beraverasiz. Barter ham qilaveramizmi? Barter ham qilaveramiz. Ana. Hamma tomonidan har qanday qulayliklari bor. Beradi. Tushunarli. 20 ming 25 ming olaveramiz. 20 ming olaveramiz. Telefon raqamini aytaveraylik. 91lik. 91lik kod bilan. 490 490 1822. 1822. Avvalo aka, hayit ayyom, hayit ayyomlar. Juma ayyomlar muborak bo'lsin. Gap yo'q, siz kirib kelayotgan yangi yil ayyomlari ham qutlug' bo'lsin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. 2010-yil ishlab chiqarilgan qaymoq svetdagi Nexia avtomashinamiz bilan tanishib chiqamiz. Albatta, akamiz bilan birgalikda. Buni kraskalari bormidi? Oldi kapotda, eshigida. Oldi kapotda, ikkita eshigida bor. Bu kapot eshiklari almashmaganmi? Detallar almashmagan. Yangi qo'yganmiz. Ha, kapot. Yangi qo'yilgan. Eshiklarichi? Bitta eshik yangi qo'yilgan. Ha, bitta eshik, oldi shofer eshigi yangi qo'yilgan. Ichiga o'tmagan. Oh, so'stiram diyor. Lyuks konditsioner, akkumulyator holati, rollarimiz gidravlika, gazimiz bor. Motorda rasxodi bormi aka? Yo'q. Ochilganmi, ochilmaganmi? Motor qilingan. Motor ochilgan qilib tayyor qilib qo'yilgan. Xo'p, konditsionerlar ishlaydi? Konditsionerlar ishlaydi. Xadovlar qanaqa edi? Xadovlar o'rtacha. Xadovlar o'rtacha, balonlar ham shunaqa, o'rtacha.
Zo'r emas, yomon emas, qishdan chiqsa bo'ladi. Bemalol chexol polik bo'lgan. Qancha yurganligini o'zimiz imkonini qilib chiqarishga harakat qilamiz. Kaltozda ekan, 325 ming yurgan ekan-a. Audio sistemalar ishlaydi. Kolonkalar zo'rlaridanmi? O'zi aka, hamma yo'q, radnoy. Ha, radnoy-a. Ana menga akam qo'ng'iroq qilyapti. Ketishimiz kerak shekilli. Vaqt bu yerda jumadan kech qolyapmiz. Temir metan 100 talik. Mana do'stlar, zapaska manovlari, damkarat kulchilari, pul holatlari. Savatskoy. Svarka bo'lgan yoki boshqa bo'lgan joylari yo'q. Ishonarli. Dokumentlari o'zlaring nomingda bo'lsalaringki, bo'lsa kerak-a. Buni nechta pul deyapmiz endi? 5.5 kami bor. 5.5 dan pastini qilib beramiz. Variant to'ligi ham bo'ladimi? Variant emas, bankga beraman. Bankga berasizlar. O'tgan safar chiqqanda 4 ming qanchaga bermadingiz dedi? 4900 ga bermadingiz. O'tgan bozor. Ha, bu bozorda xudo xolasa 5900 ga, 4900 ni o'ziga berib yuboramizmi, so'ng bermagan bo'lsa? 5 ga bo'lsa berib yuboramiz. 5 ga bo'lsa berib yuboramiz. Undan uzilib ketish ham yo'q. Keyin variant emas, bir 2 oyga sharoit qilib berib yuboramiz, yetmay qolsa. 1 oyga sharoit qilib bersak. 1 oygacha, 1 oy 1.5 oygacha. Tushunarli. Telefon raqamlarini aytasiz. 93lik kodi bilan 980 0500 ismlari Nomonjon. Nomonjon aka, juma ayyomlar muborak bo'lsin. Kirib kelayotgan yangi yil ayyomlari ham siz va yaqinlaringizga muborak bo'lsin. Salomat bo'ling. Sog' bo'ling. 1997-yil ishlab chiqarilgan Damas bir avtomashinamiz bilan birgalikda tanishib chiqamiz. Buni aka kaltaklari bo'lmasa kerak-a? Yo'q. Ha. Kraskalari bor. Qatta-qatta bor endi shunda ham aniq chaqachiqolari bor. 30% 50% bormi? Xolasi 100% desin. Hadoylari qanaqa edi? Hadoy qilingan. Hadoy qilingan. Tayyor. Ballonlar holatini ko'rsatib, motor qilingan. Motor qilingan. Antifriz suvmas, antifriz qildirib qo'ydik. Antifriz suvmas. Orqa mosta ovozi yo'q. Korobkada 2-3 ta ovoz bor. Korobkada 2-3 ta ovoz bor. Chexol bo'liklari bor. Orqasida ballon bor. Keyin ana zapaska ballonlari ham bor. Men bugun naqd qildim o'sha xaridorlarga chiroyli qilib ko'rsatishga. Joylarni ham bir chiroyli qilib ko'rsataylik mana. Ana, shoshilganimizni biroz hech qisim to'g'lab qo'yamiz. Mikrofon qo'yaylik. Gazi bor. Gazi bor. 65 tali temir metan orqa balonlarini ko'rdik. Dokumentlarda muammolari yo'q. Aha. Bizda o'zi hech qachon muammo bo'lmagan, aka. Ishonarli. Pol holatini ko'rsatamiz bu tarafdan imkoni bo'lsa. Pul holatlari yaxshi. Balon, dankrat bor. Aha, qilib beriladi uyda. Uyda. Tushunarli. Dokumentlar o'sha aytgandek, muammolarsiz. Dokumentga muammo yo'q. Buni necha pul sotamiz? 3300 kami bor. 3300 dan kamini qilib beramiz. Variant qilib beramiz buni ham? Bankga beramiz. Bankga beramiz. Endi yetmay qolganga bank ko'pchilik aytayaptiki, bank musulmonga bo'lmaydi deyapti. Shu sababli ozmos bekar gap. O'shaga bekar gap. Bekar gap. Kelishyapti o'zi, o'zi rozi bo'lyapti. Ha ha. Endi aka, shu uni ham buni ham qilmasini yetmay qolgani ham misol uchun ozmos yetmay qolsa 3 oygacha variant qilib bersangiz. Variant emas, uni sharoit. Uni haqiqatan olaman degan odam. Ha, ana realni oladigan xaridor. Kelinglar, mana akamizning mashinasi tezroq olib ketinglar. Davay, endi telefon raqamlarini aytsak, 93lik kodi bilan. 789 4661. Ismingiz kim edi aka? Jamshid. Jamshid aka, sog' bo'ling. Ha, aytgancha, yangi yillar muborak bo'lsin, kirib kelayotgan. Rahmat aka. U bu kimga salom yo'llab qo'yamizmi? Yurtdoshlarimizga tilaklarimizchi. Ana hammamiz baxtli bo'laylik. Shu qatorda men ham. Damas bir so'ragan obunachilarimiz iltimosga binoan do'stlar 2004-yil ishlab chiqargan Damas bir avtomashinamiz sizlar uchun muntazir. Oq svetdagi stol va buni kraskasi, endi kraskasi so'ramasam ham bo'laveradi. Kaltagi bormi? Yo'q. Kraskasi bor, kaltagi yo'q. Ezilgan, ezilgan, chizib yuborgan. Ha. Sizilganda kraska qilib qo'ygansizlar. Boshqa joylari toza. Fara bilan labo almashgan. Tushunarli. Hadoylari qanaqa? Bu nechchi balon tog'a? 14 hadoylar yaxshi? 13. 200. Hadoylari zo'r dedilar. Chexol polik bo'lgan. Voh, hidini qaranglar buni. Yomon qaralgan. Aptichka hamma narsalari bor, mana shunqa bo'lgan ekan bu.
Pekkası. Assalomu alaykum. Shu gazi bor ekan, mana. Orqa barovlari. Uzoqroqda o'tirib. Pol holatini chiroyli qilib ko'rsatib qo'yamiz. Mana qadrli do'stlar, pol holatini ko'rsatmayapsiz yaxshi degan obunachilarimiz iltimosiga binoan. Yaxshilab ko'rsatishga harakat qildik, ahd qildik. Va o'sha aytgandek do'stlar, siz olishingiz mumkin bo'lgan olsa bo'ladigan minishli mashinalarni chiqarishga harakat qilaman. Tog'a. Qanisiz? Shu yerdan tog'a, nech bilyapsiz buni? 4.5 ming kamini qilib beramiz. Variant to'ligan bo'ladimi yo'qmi? Bo'ladi. O'p, bor ekansiz tog'a, yana 5 ta oling mana. Nech pul puli borga qancha muddatgacha variantni beramiz? 3 oy variantni beramanda. 3-4 oy. 5 oygacha. 5 oygacha 1.5 ming, 2 ming puli borgacha qilib beraverasiz. Qancha puli? 2.5 ming puli borga qilib bering. Olyapsizmi? Yo'q, sizlar chiqqan yo'q sizlar. Kelishdik tog'a. 2.5 ming puli borga 5 oy 6 oygacha qilib beraverasiz. Bo'ldi, telefon raqamlarda aytaversiz endi, siz bilan bog'lanishadi. Nechchi tog'a? 91 lik kodi bilan. 480 2055. Bo'ldi tog'a. Ha, yangi yil kirib kelyapti. Avvalo yangi yillar muborak bo'lsin kirib kelyotgan. Yurtdoshlarimizga chiroyli tilaklarimiz bormi tog'a? Yangi yil tilaklari? Hammaga yangi yil omad keltirsin. Shu bo'ldi. Rahmat sizga ham xonadoningizga yangi yil quvonch, zavqni olib kirsin. Yangi chaqaloqlarni olib kirsin, roshingiz. Yurtimiz tinch bo'lsin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. 2009-yilda ishlab chiqarilgan qaymoq svetdagi Damas avtomashinamiz bilan birgalikda tanishib chiqamiz. Buni kraskasini kapalagida bor dedik. Petnosi bor dedik. Kapalagida. Xo'p. A bunda ham rasxod yo'q, tayyor hammasi. Xadoylari yaxshi, muz karobka jim. Balonlar holati ko'rsatib o'tdi. Aka qancha yurgan edi bu? 470 ming. Chexol bor ekan, mana. Polik Lenonun orqasi ham bir. Bu ham bir xil o'sha mana. Tayyorlangan. Umuman chiqib yo'q. Bu kolonka, balonka hammasi bor, magnitofon. Buni yo'qmi? Bunda magnitofonlari bor. Ha, buni ko'rsatdi boyaginda. Sheriga. Gaz baloni. Mana Lenonun shumka bo'lgan bu. Dokumentlari o'sha aytgan har doimgidek. Hech qanday muammosiz. Problemalarsiz bu yetadi. Aka, buni nechi bilyapsiz? Buni 5000 ozini tushib beramiz. A, buni 5000 ozini tushib beramiz. Buni ham variant barter, keyin bank qilib beramiz, bank ham qilib beramiz. O'sha aytgan bank barter ham qilinar edimi? Barter ham bo'ladi. Usta, qanaqa mashinalarga endi? Faqat Devo. Faqat Devo. Tushunarli. 5000 dan kamini qilib beramiz. 3 oygacha variant, qolgan 1 yildan 2 yilgacha banki bor. Bank o'sha o'zini xohishiga bog'liq, to'g'ri narsa, to'g'rimi? Sharoitiga, xohishiga bog'liq. Xohlasa 1 yil olsin, xohlasa 2 yil olsin. Bank haqida ham ozgina ma'lumot beradigan bo'lsak, oldindan qancha to'lanadi? Bankga $100 rasxod bo'ladi. Qolganini oyma-oy to'lab, 1-chi oy besplatni, 2-chi oyda to'lab bo'ldi. A, 1-chi oy besplatni. Oldindan to'lov qancha bo'ladi endi ularga? Yo'q, bankda pul olib olamiz o'zimiz. Tushunarli, tushunarli. 10 million, 3 million, 30% yilligi. 30% yilligi. Tushunarli. A, variant bo'ladigan bo'lsa, yetmay qolganiga 3 oygacha variant qilib beriladi. Bo'ldi. Telefon raqamlarini qaytadan to'ra. 97 995 0095. Sardor aka, sog' bo'ling. 2010-yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomashinamizni holati bilan birgalikda tanishib chiqamiz akamiz bilan. Xo'p, buni kraskalar bormi aka? 20% ustida kraskasi. 20% ustida kraskasi bor, strashnik kaltaklari yo'q. Tushunarli. Motorda rasxodi? Yo'q, motorda. Endi har doim уже sizlarda rasxod bo'lmaydi albatta, bilaman. Xadoylar ham chiki-chiki, akam aytganlaridek, balonlar holatini ko'rsatib o'tdik. Chexol mana do'stlar, Lenonun. Bu 181 ming. Kolonka, magnitofon hamma yo'g'i joy-joyida. Bu tarafini ham ko'rsatib qo'yay.
gazlari bor. Balonlar holati yangidek o'rtacha. Ha, kameralar ham bor mana. Ha, orqasini ochamadik. Kalit ochilsa kerak. Orqa balonlarini ikkinchisi. Dokumentlari o'sha aytgan har doimgidek. O'zimizda dokument. O'tkazib berishda muammo bo'lmaydi hech qanday. Buni necha pulyapmiz aka? Buni 52 kam. 5200 dan kamini qilib beramiz. Bank qilib berarmidik yo variantmidi? Bank ham qilib beramiz, 2-3 oyga bo'lsa ham beraveramiz. Ha, 2-3 oy emas, 5 oygacha variant qilib beraveramiz. 3 oygacha o'zimizdan. Bo'lsa bank 3 oygacha. Bankda o'zi 1 yil, 2 yil qilaveradi. Ha. Xohlasa 3 oygacha variant ham olishi mumkin, xohlasa 1 yildan 3 yilgacha. 1 yildan kecha bank. 1 yildan 2 yilgacha bank ham olishi mumkin. Tushunarli. Telefon raqamlari aytvorsa endi aka. 97-lik kodlar. 995 995 0095 0095 Sardor akaydan. Hurmatli Vodiy savdosi kanali obunachilari, Qora Lacetti so'ragan obunachimiz uchun 2011 yil ishlab chiqarilgan Qora Lacetti avtomashinamiz, pozitsiya 2, kraskalari toza. Petno nimalari yo'qmi? Petnosi bor-a? Tushunali. Motorimiz 1.8 motor, mashina o't olib turibdi. Rollarimiz gidravlika, akkumulyator holati, gazi bor, konditsionerlar ishlaydi. Motor rasxoti yo'q, ochilganmi? Ochilgan. Ochilmaganmi? Ha, tushunarli. Hadoylari qanaqa? Tiniq. Aha, balonlar holatini ko'rsatib o'tdim. Chexol bo'lik bo'lgan. Mana do'stlar, ikkinchi faysada magnitofonlar, audio sistemalar hammasi ishlaydi. Qancha yurgan dedik buni? 290 ming yurgan dedik. Orqasini bir chiroyli qilib ko'rsataylik. Pul tubon buni? Bor, mejigal. Mejigal bor-a? Orqasini ochib o'ramiz endi. Pul ochiladimi? Bo'ldi, ochildi. Xo'p, temir metan. Zapaska balonlarini ko'rsatib qo'yishimiz kerak. Ochilsin sim. Mana zapaska balonlari, damkrat kulchlari. Dokumentlari qanaqa? O'zlaringning nomlaringda yoki tirichilikmi? Aha. Nech bo'lyapmiz buni? 7.5. 7.5 mingdan pastini bor. Aytishaveradi? Bor. Variantichi? Yo'q. Barter. Bank. Bo'ladi. Oldindan qancha to'lanadi, qancha muddatgacha bank beriladi? Bank 2 yilga to'lab beradi, 5000 bersa qolgan. Ha, oldindan 5000 beriladi. Qolgani 2 yilga deb. 4000 bersa ham chiqadi. Ha, 4000 bersa ham chiqadi. O'zi qancha dedik? 7.5. 7.5 ming dedik, tushunarli. Ha, qolgan ma'lumotlarni, qiziq bo'lgan ma'lumotlarni tog'alarimizga telefon qilib, bemalol so'rab surishlaringiz mumkin ekan. Telefon raqamlarini aytasiz? 94 lik kodi bilan 389 77 67 67 67 67 bo'ldi, tushunarli. Pioneer magnetofon kamera ham bo'ldi. Bo'ldi. Kameralar ham bor ekan, magnetofonlari ishlaydi, hammasi joyida. 2019 yil ishlab chiqarilgan Gentra avtomashinamiz bilan birgalikda tanishib chiqamiz. Bu yangi 3-chi paysada, keyin avtomat korobka so'ragan Lacetti, Gentra so'raganlar uchun avtomat korobka, shular iltimosga binoan qidirib-qidirib topyapmiz mana do'stlar. Buni motorda rasxot yo'q, gazda emas. Benzinda ekan aka? Benzin. Aha, rollarimiz gidravlika. Akkumulyator holati. ABS bor, konditsionerlar hammasi ishlaydi. Hadoylar holati, balonlar holati, hadoylari chop ketishcha sababi qancha yurganligini hozimiz o'zimiz ko'rsatib qo'yamiz imkoni bo'lsa agar. 3-chi pozitsiya. Keling baqa aka. 14 ming yurgan ekan mana do'stlar. O'sha aytgan avtomat korobka, chexol poliklari, zavodskoy, lyuk. Orqasini ochaylikchi qani, mana bular qo'lda hammasi. Assalomu alaykum. Keling baqa aka. Xo'sh, sog'a tusimsiz? Keling. Zapaska balonlar hal tushmagan, pol holatlari, damkrat kulchlari hammasi bor. Aka, gaz 250 dollarga beradi. Aka, buni necha pulga beramiz?
9.5 mingdan tushib beramiz. Variant yo'liga ham bo'ladimi, bo'lmaydimi? O ana. Endi siz yoningizga borsam sal uzoqlab ketar ekan. Yaqinroq kelsangiz, shu informatsiyani yaxshiroq beramiz. 9.5 mingdan kamini qilib beramiz, keyin variant ham qilib beramiz. Oldindan qancha to'lov bo'ladi, qancha muddatgacha bo'ladi? 9.5 ming 2 yil bankdan krediti bor, 5%. Tushunarli. Demak, kredit variant emas, kredit. 2 yil qancha to'lanadi endi? Yana 21 oy to'lovi bor. Yana 21 oy to'lanadi, qancha? 2680 mingdan. Aha, 2680 mingdan to'lanadi. Oxiriga borib shu 1 million atrofiga borib qoladimi? Yo'q, bir xil stabillik bo'ladi. Bir xil foizsiz bo'lganlik sababli. Tushunarli. 2 yilga sochib qo'ygan, tushunarli. Telefon raqamlarini aytasiz endi, aka. Siz bilan bog'lanishadi. 97580 7702. 97580 7702. Ismingiz? Farhodjon aka, kirib kelayotgan yangi ayyomlar muborak bo'lsin. Salomat bo'ling. 2015-yil ishlab chiqarilgan Cobalt avtomashinamiz bilan birgalikda sizlar bilan tanishib chiqamiz. Xo'p, qaymoq svetdagisi, pozitsiya 3-chi pozitsiyada, 3-ta joyda petnolari bor. Yuzda mashina o't olib turibdi, mana motorda rasxod yo'q. Hech qanday gazi bor, 90-talik temir metan, konditsionerlar ishlaydi. Atlas akkumulyatori, rollarimiz gidravlika. Ye? Gidravlika? Ha, gidravlik ha? Xo'p, qadoylari? Zo'r. Qancha yurdi bu? 140 ming yurdi. 142 ming. 142 ming yurdi. Ikkinchi paysada, yo, uchinchi paysada ana adashib ketyapmiz. Vodiy savdosi, vodiy savdosi, vodiy savdosi. Radiosini tinglayapsiz. Chexol, mana chexollarni ko'rsatib qo'yamiz, keyin o'sha orqasini ham bir chiroyli qilib ko'rsataylikmi, aka? Pulti bormi buni? Bor pulti. Orqasini ochib yuborasiz endi pulti bilan. 90 talik temir metan, zapaska balonlarini hozir ko'rsatamiz. Ochilsin sim. Mana zapaska balonlari, pol holatlari. Tamkirat kulchilari ham bo'lsa kerak. Akamiz albatta bo'ladi. Aha, zapaskalar hali tushmagan, yer ko'rmagan. Asfaltda yuzini o'tmagan. Nech pul deyapsiz buni? 8 mingdan o'tib beramiz, varianti ham qilib beramizmi aka buni? O'tgan safar qilib beramiz degan edik. Boshqasini. Xo'sh sharoit yo'q ha. 10 kun, 15 kun, 20 kun, 1 oygacha sharoit bo'ladi, lekin bo'ladi. Qancha savdo qilishdi? Qancha baho berib ketishdi? Deyaveradi, 8 ming kami bor. 8 mingdan kamini qilib beradi, variant ham qilib beradi hozir shu aytgan. 2 oygacha. Bo'ldi, bo'ldi. Aka, telefon raqamini aytaveraylik. O'sha nomerdamizmi hali ham? Nechilik? Nechilik edi? 90-chilik kodi bilan. 416. 416, o'zingizga qarata olay. 25-24. 25-24, ismingiz? Dilmurod. Dilmurod aka, kirib kelayotgan yangi ayyomlar muborak bo'lsin siz va yaqinlaringizga. Ha, aytgancha. Yurtdoshlarimizga salom va tilaklarimiz bormi, qaynoq? Hamma tinch bo'lsin. Aha, yangi yil kirib kelyapti. Salomat bo'ling. Siz ham yaxshi kutib oling. 1999-yil ishlab chiqarilgan Tico avtomashinamizni birgalikda tomosha qilamiz, tanishib chiqamiz. Assalomu alaykum. Aka, tizimsiz sachamasdan. Keling, xo'sha, qay? Tizimsiz sachamasdan. Konditsioner ham bor. Voy, kaltagi ham bormi? Urilgan diq qetgan joylari ham bormi? Kraskasi toza. Kraskasi toza. Petnolari. Petnolari ham yo'q. A, motorda rasxodchi? Rasxodi ham yo'q, ha? Korobkasi nechtalik ekan? 5ta. 5talik korobka. Konditsionerlari bor. Ishlaydi-da konditsionerlar. Atlanta akkumulyatorlari. Qadoylar qanaqa? Qadoylar zo'r, yumshoq yuradi. Aha, balonlar holati. Ismingiz kim edi? Mana zavodchi o'zlarining chexollari. Abdulloh. Necha yoshdasiz? 12. Magnitofon ishlayaptimi? Magnitofon zo'r ishlaydi. Aha, magnitofonlar zo'r ishlaydi-da. Yo'q, ishlatmay qo'yavering. Keling, orqasini ochamiz. Kalta olib kelyapsizmi? Men magnetofon ishlatishga tushib ketdimikan deb o'ylayapman. Qani, bismillahirrohmanirrohim. Mana zapaska balonlari, pol holatlari, dokumentlari qanaqa endi? Dokumentlari naqda? Shunday qilib beriladi-da? Nech pul deydi, dadangiz? 2009ga beraveramiz oxiri. 2009ga beraverasizlar oxiri. Undan kamini qilib bermaysizlar-a? Ha, bo'ldi. Ana. Jeki Chan dadasiga telefon qilib bemalol so'rab turasizlar. Ha, o'zim ham sotaveraman. O'zingiz ham sotaverasizmi? Bo'l, telefon raqamlarini ayting. 614
Nechilik? 91. 91lik 614 4344. To'g'ri aytdimmi? Jekichanning dadasining ismi kim? Odiljon aka. Xo'p. 1997-yil ishlab chiqarilgan Tico avtomashinamiz bilan birgalikda tanishib chiqamiz. Xo'p, buni tiq ketgan joylari bormi bu, aka? Kapotda kraskasi bor, orqada kraskasi. Strashnik kaltaklarichi. Old kapotda, orqa kapotda bor. Xo'p, motorda rasxoti bormi, aka? Rasxot. Aha, korobkasi nechtalik buni? 5-talik. 5-talik korobka, motorlar yaqinda qilingan. Atlant akkumulyatori. Korobkalar dishlari yo'qmi, aka? Xadovoylardan ish yo'q. Xadovoylardan ish yo'q, a? Balonlar holati. Balonlar o'rtacha, zo'r emas, yomon emas. Mana hurmatli do'stlar. Magnitofonlar ishlaydimi, aka? Ishlamaydi. Kechalar ishlaydi. Ha, hurmatli yurtdoshlar, Tico kerak bo'lsa, ko'p Tico'lar bor ekan. Raqamingizni aytib yuborasiz. 94-lik kod bilan. 388 7003. Har xil turdagi Tico'lar bor. Mana shu raqamga qo'ng'iroq qilishlaring mumkin ekan. Aka, buni orqasini ochib ko'raylik. Qo'shimcha reklamada bu. Xo'p, shunqa bo'lgan ekan. Zapaska balonlari yo'q. Dokumentlari qanaqa aka? Har doimgidek zo'r-a? Buni necha pul deyapmiz? 2,5 mingdan kamini qilib beramiz-a? Variant yo'liga qilib beramizmi? O, ana, variant yo'liga ham. Oldindan qancha beriladi? 3 oy muddatgacha. 5 oy muddatgacha variant yo'lini gaplashib olamiz. Necha pul beriladi oldindan aka? 800 berilsin. $800 beriladi oldindan, 5 oy qolganini qilib beraveradi. Bo'lib-bo'lib beriladimi? Bo'ldi gap yo'q, ana. Bo'lib-bo'lib berilmoq ekan. Telefon raqamlarini aytib yuboramiz. 91 lik kod bilan 491 3383 3383 bo'ldi aka. 2001-yil ishlab chiqarilgan Salon Svetdagi Tico avtomashinamizni birgalikda sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Buni aka, kraskasi, kaltaklari bormi? Toza. Bo'ldi, toza ekan. Motorda rasxotini yo'q dedik-a? Korobkasi nechtalik dedik? Korobkasi? Ye, ana. Signalizatsiyalar bor ekan. Korobkasi 5 talik, motorda rasxot yo'q. Atlant akkumulyatori mana bu sizlar. Ati prezidentimi nima deydi? Xadovoylari qanaqa aka? Xadovoylari dahshat. Balonlar holati ham. Mana hurmatli do'stlar. Aka, mashina o'zingizkimi? Mashina o'zingiznikimi? Yoki tirikchilik? Magnitofonlar ishlaydimi, ishlamaydimi? Ishlaydi. Orqasini ham bir chiroyli qilib ko'rsatib qo'yganimiz ayni muddao bo'lardi. Pulti bormi? Va ana pulti ham bor. Mana zapaska balonlari, pul holatlari. Dokumentlari o'zingiz nomingizdami aka bu endi? Aha. O'tkazib berishda muammolar yo'q. Yopilmadi, keyin o'zingiz yopolaverasiz. Nechta pul deyapsiz aka buni? 3,5 mingdan kamini qilib beramiz. Variant yo'liga ham bo'ladimi aka? Bu Toshkent shahrining raqami ekan. Toshkentni bir ziyorat qilib kelmaydimi shuqalar? Shu yerda bitadi. 3,5 mingdan kamini qilib beramiz, variant yo'li yo'q. Bank yoki barter faqat naqqa sotamiz. Bo'ldi, tushunarli. Qolgan ma'lumotlarni akamizga qo'ng'iroq qilib bemalol so'rab turishlaring mumkin ekan. Telefon raqamlarini aytib yuborasiz aka. 91 lik kodi bilan 604 265. Ismingiz kim aka? Doniyorbek aka. Xo'p bo'ladi. 011 so'ragan obunachilarimiz iltimosiga binoan 78-yil ishlab chiqarilgan 011 Jiguli avtomashinamiz. To'g'ri, buni urilgan joylari yo'q degandik-ku. Yo'q. Xadovoylarini qanaqa degan edik? Xadovoylar yangi qilingan. Xadovoylar yangi qilingan. Balonlar holati o'rtacha. Motorimiz necha endi? 03 motor. Akkumulyator holati. Motorda rasxoti bormi yo'qmi? Rasxot yo'q. Korobkalarida, korobkasi nechtalik buni? 14-talik. 4-talik. Mosk zo'r. Zo'r, a? Gaz bor ekan. Gaz bor. Gazi ham bor ekan, o'zi mas. Demak, rasxot yo'q dedik. Salon ichini ko'rsatamiz. Magnitofon kolonkalari bor, shu
Jiguli'lar sidinasiga qiziqamanda. Juda ham zo'r. Ha, men o'rin magnitofonlar ishlaydi atog'a. Ishlaydi. Bo'ldi. Gaz bormi? I gaz bor dedik-ku. I ana ochib yuborasiz. Gazni ham ko'rsatib qo'ydik. 75 talik temir metan. Ha, orqalari mana. Bu shunga bo'lganmi bu yo u shunaqa? Shunga bo'lgani. Bu benzin nimasi? Bank. Bank. Zapaska balonni o'rni bor, o'zi yo'q. Zapchas bozorida bor. O'z zapchas bozorida bor. Ha. Dokumentlari o'sha aytgan o'zingizning nomingizda edi-da? Nechta pul deyapti turading buni? 18 million kamini qilib beramiz deb. Ozgina kamini. Ha. Yigirma million deyapmiz narxi. O'z narxi aytyapmiz, endi realni xaridorga, ya'ni Vodiy savdosi kanalidan puliga qarab kelishamiz. Odamlarga puliga qarab kelishamiz. Varianti nima? Varianti yo'q. Nasiyasi 1-2 million bo'lishi mumkin. Ha, endi 1-2 million yetmay qolganiga berishimiz mumkin. Berishlaring mumkin. Bo'ldi, telefon raqamlarini aytasiz. 94-lik kodini. 568 568 17 37 17 37. Tog'a, yangi yil yaxshi kutib oling. Salomat bo'ling. 06-07 so'ragan obunachilarimiz iltimosi binon do'stlar. Nechi? 04. 04? Aha, 04. Jiguli avtomashinamiz. 05-ni furgonida. 05-ni furgoni. Tushunarlimi, men hozir bu yoqdan ko'rib 07 deb o'ylayapman-da. Yo'q, yo'q. Ha, 90-yil ishlab chiqargan edik. 04 Jiguli avtomashinamiz. Xo'p, tog'a buni urilgan joylar bormi? Diqqat etilgan joylar? Yo'q, yo'q. Ular bu yerda bo'lgan edi, zerik suvga tushgan. Ha, ichiga o'tmagan. Yo'q, yo'q, yo'q. Shuni izolyatsiya bo'lgan. Bo'lgan. Oldi, oldi, bitta. Motorimiz nechi, tog'a? 05. 05 motor. Ha, rasxoti bormi? Yo'q, yo'q, rasxoti yangi. Korobkalari, moslari hech nechtalik bo'ladi buni? 4-talik. 4-talik. Hop, gazi bor ekan. Gaz ham bor ekan. Antifriz. Aha, antifriz. Akkumulyator holati. Rasxot yo'q. Rasxot yo'q. Bo'ldi, tushunarli. Yopsak ham bo'laveradi. Shu mazalatsa qilingan salon. Ha, balonlar yangi ekan. Hadoylari qanaqa? Hadoylari. Bo'l, bo'lgan hadoy. Ha, tayyorlangan-a, bo'ldi. Tushunarli. Chexol polik. Ana monitorlarga o'xshagan telefonlari bor ekan. Faqat minadi o'g'on. Aha, faqat minadi, rasxot qilmaydi. Telefonni qo'yib olib, bemalol millionni ko'rishlaring mumkin ekan. Ha, bu yoqdan ko'rib. O'zingiz ochib berasiz endi, aka. Bagajlari ham bor. Buni andaqasi bo'ladimi? Nima deydi? Bagajga ruxsatnoma deydi. Bor, bor. Bo'ladi. Sertifikat deydi. Gaz balon tagida. 65. Ashi gaz balonni ham 65 talik. Temir metan. Dokumentlari ham chiki-chiki. Bagajga sertifikati, dokumentlari joyida, tog'am o'zida, o'z nomida. Generalidasizlar, o'zlaring bilan bitadi. Tushunarli. Nechta bo'lyapsiz buni? 3200 kam. Ha, 3200 dan kamini qilib beramiz. Qiziqqan odamga yoki xaridorga, na xaridorga ozmas variant qilib beramiz-a? Yo'q, variant. Yetmay qolganiga bir oygacha sharoit deyiladi. Ozmas yetmay qolsa, bir oygacha qilib beramiz. Sharoit deyiladi-da, u variant deb o'zim ham noto'g'ri gapirdim. Ozmas. Bo'ldi, tushunarli. Pulli mashina. Ye, pulti ham bormi? Ye, zo'r tog'a. Ana, qolgan qiziq ma'lumotlarni tog'amizga yoki akamizga qo'ng'iroq qilib, bemalol so'rab chiqishlaring mumkin ekan. Tog'a, telefon raqamlarini aytaveramiz. 93-lik kodi bilan 786 786. 278. Ismingiz kim aka? Bekzod. Bekzodjon aka, yangi yillar yaxshi kutib olinglar. Salomat.